Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Mehr oqibat aka-uka va jigarlar haqida gaplashamiz. Hozirgi zamonamizda juda kamayib ketayotgan narsa bu mehr oqibat bo'lyapti aziz do'stlar. Jigarlar o'rtasida aka-uka, opa-singillar o'rtasidagi mehr-oqibat, muhabbat juda ham kamayib boryapti hozirgi zamonamizda. Endi shu o'rinda savol tug'iladi. Nimaga endi jigar deydi? Axir jigar deyishiga sabab nima? Chunki biz uchun jigar bo'ladigan bu akamiz, ukamiz, opamiz va qarindosh urug'larimiz bu biz uchun jigarlar hisoblanadi. Chunki jigar odamni ichidagi qonni tozalab, iflosini o'ziga oladi. Haqiqiy jigar sizga otilgan toshlarni o'ziga oladi. Opamga, singlimga, ukamga, akamga yar tegmasin deydi. Axir bitta joydan bitta qorindan, bitta qondan dunyoga kelganmiz axir do'stlar. O'sha siz yotgan joyda, vujudga kelgan joyda ukangiz ham, opangiz ham, akangiz ham yotgan va vujudga kelgan. Bir uyda katta bo'lganmiz. Pul yo'q, mansab yo'q. Axir biz jigarlar bo'lib katta bo'lganmiz bir uyda. Endi shularni tan olmaydigan ham oramizda topilyapti aziz do'stlar. Jonini fido qiladigan ham oramizda bor. Jigarlik uchun jonini fido qiladigan oramizda bor. Va jigarlar uchun jigarlarni tan olmaydiganlar ham ichimizda uchrayapti. Mana shu tan olmaydiganlar ko'payib ketyapti hozirgi zamonamizda. Jigarlikni tan olmaydiganlar ko'payib ketyapti. Aziz do'stlar, bu juda ham achinarli holat hisoblanadi albatta. Shu o'rinda bir she'r esimga keldi. Shu she'rni sizlar bilan ulashmoqchiman. Alloh seni yaratibdi, qilib senga muruvvat. Jigar degan saxovatin qilar senga mukofot. Jigar degan aka-uka, opa-singil bo'ladi. Jigar qadriga yet, ey oqil inson. Tanangni har bir a'zolariga toza qon yetkazgan jigar bo'ladi. Qoningdagi bor chiqindilarni o'ziga qoldirgan ham jigar bo'ladi. Jigarni qadriga yet, ey oqil inson. Jigardan ota-onang bo'yi keladi. Jigar bu ota-onang soyasi, hayotning mustahkam ustuni. Jigarni qadriga yet, ey oqil inson. Asl jigar jigardan jonin ayamas, kambag'almi boyligiga aslo qaramas. Uchsa agar omad qushi boshidan, jigaringdan boshqasi kuningga yaramas, jigarni qadriga yet, ey oqil inson. Jigarning baxtiga sen ham quvongin, uning omadiga sen bo'lgin xursand. Avayla, e'zozla o'z jigaringni, jigarni qadriga yet, ey oqil inson. Jigar degan nomga dog' tushurmagin. Tiling shirin, diling pok bo'lsin doim. Alloh bergan rahmatiga shukr qil. Jigar qadriga yet, ey oqil inson. Jigar qadriga yet, ey oqil inson. Aziz do'stlar, mana bizning o'rtamizdagi mehr-oqibat, muhabbat aslo ko'tarilmasin. Ayniqsa aka-ukalar, opa-singillar o'rtasidagi mehr-oqibat ko'tarilmasin. Bir-birimizni avaylaylik, bir-birimizni e'zozlaylik, aziz do'stlar. Aziz qadrdonlar, aziz do'stlar, sizlarga yaratgan zotdan mustahkam sog'lik, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, ishlaringizga baraka tilab qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.